Yotaman. Man uyga qaytib bormayman. Ha? O'sha yoshlar yoqib qolibdi sizga, a? Yo'q, hayotim, bu anavi-ku, коллега -ku, birga ishlaymiz. Noto'g'ri tushunib qoldingiz ozgina. O'sha коллега ngiz bilan qo'shmador bo'ling. Hayotim! Darvoza yopiqmidi? Esingdami birinchi uchrashuvimiz? Yo'q. Avtobusga chiqqaningda senga joy bergan edim. Qo'lingdagi paketlarni ko'tarishib yuborganimda "Rahmat" deb duo qiluvding. Hayot. Hayotim, O'zi ertaga borib, qizimni hamma seplarini olib ketmoqchi edik. O'zi ikkita pog'ovoy ro'mol bilan yamog'i bor shtampil ko'ylakdan boshqa hech narsa yo'q shekilli. Bularga e'tibor bermay, o'zi shunaqa hazillashtirildi. Faqat u emas, grijlarjiklari ham bor edi. Dadasi, buncha asabiylashdingiz. O'zi qizi bori, nozi bor deyishadi, to'g'rimi? Ne? Nozi vali ko'zi bor, давления si bor, грыжа si bor. O'lay agar nozini ko'rganim yo'q. Ay, ay. Assalomu alaykum, Abrorjon, adajon. Va alaykum, Dildor opa, siz ham yosharib ketibsiz. Oyijon, assalomu alaykum. Alaykum. Bo'ldi, kelin, siz ham ko'p ham arazlavermang, ha. O'zi bitta oyog'ingiz u yoqda bo'lsa, bitta oyog'ingiz anavi og'rib turibdi, o'tiring. Ada, biza hayotim bilan yarashib oldik. Voy, yaxshi bo'pti. Oling, kuyov, yeb o'tiring. Xavotir olmang, xudo xola, давно yeb bo'lgan bu, o'tiribdi mana. Yoronam. Mana.